bugungi darsimiz neyrondagi harakat potensiali haqida harakat potensiali yoki nerv impulsi neyron hujayra membranasi bo'ylab ionlarning suv yuzasi bo'ylab o'tadigan to'lqiniga o'xshash harakatiga sabab bo'ladi hujayra membranasi minglab mikromolekulalardan iboratdir biz ularni ion kanallari deb eslab qolganmiz ushbu kanallar, qol Ush kanallar natriy yoki kaliy ionlarining o'tishiga imkon beradi odatda neyrondagi kanallar yopiq bo'ladi va bu membrananing dam olish holati deyiladi bu holatda hujayra membranasining ichki qismining zaryadi tashqaridan ko'ra manfiyroqdir va agar biz ushbu membrananing ichiga voltametrga ulangan elektrodni ulay olganimizda voltametr ekrani -70 yetmish millivolti ko'rsatardi ya'ni neyronning ichki qismi tashqarisidan 70 millivolt, yani, millivolt kamroq bo'lardi neyronning hujayra membranasi membranadagi elektr farqi tufayli qutlangan endi nerv impulsi bosim yoki shunga o'xshash boshqa sensor aloqalar neyronning plazma membranasiga ta'sirini o'tkazganda potensial farq taxminan -55 ellik besh millivolt chegara kuchlanishiga yetganda boshlanadi bu membrananing ushbu sohadagi yuzlab natriy kanallarining qisqa vaqt ichida ochilishiga ham sababchi bo'ladi bu o'z navbatida musbat zaryadlangan natriy ionlarining hujayra membranasi ichida oqishiga imkon beradi membrananing ichki qismi vaqtincha tashqi tomondan musbat bo'ladi bu esa o'z navbatida kuchlanish ko'tarilishiga olib keladi bunga depolyarizatsiya deyiladi membrana depolyarizatsiya qilinadi chunki akson ichidagi zaryad natriy ionlari kirib borishi bilan manfiydan musbatga o'zgarib ketadi impuls o'tishi bilan kaliy kanallari ochilishni boshlaydi bu esa musbat zaryadlangan kaliy ionlarining chiqib ketishiga imkon beradi aynan shu narsa akson ichidagi manfiy zaryadni tiklashga olib keladi bu vaqtda kuchlanish esa tushadi endi membrana repolarizatsiyaga uchraydi chunki u endi ichki tomondan manfiy zaryadlangan va tashqi tarafdan esa musbat zaryadga ega neyron membranalarining depolyarizatsiya va repolarizatsiyasi harakat potensiali deb ataladi yoki boshqacha qilib aytganda nerv impulsi nerv impulsidan keyin ba'zi kuchlanishli kaliy kanallari ochiq qoladi natijada kaliy hujayradan tashqariga chiqib ketadi kuchlanish dam olish holati ko'rsatkichidan pastga tushganligi sababli membrana giperpolarizatsiyalashib qoladi chunki u avvalgidan ham manfiyroq bo'ladi ushbu bosqichda neyron nerv impulsini o'tkaza olmaydi va buni refraktor davr deyiladi refraktor davr juda qisqa davr bo'lib natriy kaliy nasosi natriy ionlarini tashqi tomonga kaliy ionlarini aksonni ichki qismiga qaytarishda davom etadi va shu bilan neyronni dam olish potensialiga qaytaradi xulosa qilib aytganda <usimans> harakat potensiali faqat depolarizatsiya va repolarizatsiya to'lqinidir bu elektr tokining simdagi harakati emas balki aksincha kuchlanishli ion kanallarining ochilib yopilishidir <laughs>